Salom aziz o'quvchilar. Scratchda dasturlashni davom ettiramiz. Ushbu darsda avvalgi mavzularda o'zlashtirgan ko'nikmalar yordamida muntazam shakllarni chizishni o'rganamiz. Takrorlash bloki kvadrat kabi muntazam shakllar chizishga ham xizmat qiladi. Bunda shaklning har bir burchagini bilishingiz kerak. Masalan, kvadratning har bir burchagi 90 darajaga teng. Burchaklarni hisoblash. Butun aylana 360 darajaga teng. Muntazam shaklning har bir burchak qiymatini aniqlash uchun 360 daraja tomonlar soniga bo'linadi. Demak, masalan, kvadratning 4 tomoni bor. 360 ni demak 4 ga bo'lishimiz kerak. Bu shunday ko'rinishda bo'ladi. 360 bo'lu 4 barobar albatta 90 darajaga teng. Uchburchakning 3 tomoni bor. 360 ni 3 ga bo'lsak, albatta 120 darajaga teng. Kvadratni quyidagi buyruqlar to'plamida foydalanib chizish mumkin. Scratch dasturiga qaytamiz. Va ushbu hozir ko'rsatganimizdek 360 da qishiqroq liniya ko'rinishida belgisi bor. Bu matematikada matematika fanida bo'lish amalini anglatadi. Kvadratni quyidagi buyruqlar to'plamidan foydalanib chizish mumkin. Demak, oldinga 100 qadam, so'ng 90 daraja chapga burilish, yana oldinga 100 qadam, yana 90 daraja chapga burilish, oldinga 100 qadam, 90 daraja chapga burilish, oldinga 100 qadam va 90 daraja chapga burilish. Oldinga 100 qadam va 90 daraja chapga buyurish buyruqlari 4 marta takrorlandi. Buni quyidagicha soddalashtirish mumkin. Avvalgi darslarimizda ko'rib chiqqanimizdek, biz repeat blokidan foydalangan edik va ushbu amal 4 marta takrorlanayotgandan keyin faqatgina oldinga 100 qadam bilan 90 daraja chapga burilishni o'zini ushbu repeat blokini ichiga joylashtirsak bo'ladi. Va 6-chi amaliy ko'nikmaning 1-chi mashg'uloti blok sxemalar haqida bilimlarni eslash uchun 2-chi amaliy ko'nikma qismiga qarang. Va kvadrat hosil qilish uchun blok sxema chizing. Uning har bir tomoni 100 qadamga teng bo'lsin. Ushbu blok sxemani o'zingizning daftarga yoki qog'ozga bajarishingiz mumkin. Va ushbu blok sxema yordamida 2-chi mashg'ulotni bajaramiz. Kvadrat chizish uchun Scratch dasturi yaratishda 1-chi mashg'ulot blok sxemadan foydalanib yaratishimiz kerak albatta. Va birinchi bo'lib har doimgidek events menyusidan When Green Flag Click It blokini olib joylashtiramiz. Va bu yerda extensionni bosib, pen uskunasini ham qo'shib olamiz. Bu yerga pen downni joylashtiramiz. Va 100 qadam kirtamiz. Keyin esa chapga 90 daraja. Sprite'imizni biroz pastroqqa joylashtiramiz. Keyin albatta aytib o'tganimizdek, repeat blokidan foydalanib repeatni ushbu harakatlar ustidan joylashtirishimiz kerak va to'rni kiritib qo'yishimiz kerak. Va albatta weight bloklarni ham shu yerga qo'shib qo'ying. So'ng pen upni qo'shib, ya'ni chiziq chizishni kvadrat shakli hosil bo'lganda chiziqni to'xtatishni bildiradi. Demak, ushbu bloklarni tekshirish uchun albatta yashil bayroqchani bosib tekshiramiz. Ko'rishingiz mumkin, bizda kvadrat hosil bo'ldi. Va maslahat sizlarga, burilish burchagini aniqlash uchun 360 soni shakldagi tomonlar soniga bo'linadi. Misol uchun bu albatta 4 burchakdan tashqari 3 burchak, yana 5 burchak, 6 burchaklar bo'lishi mumkin. Ushbu 360 darajani, demak, biz agarda 5 burchak bo'lsa, 5 ga bo'lamiz.
va burchaklarni aniqlaymiz. Agar 6 burchak bo'lsa, 6 ga bo'lamiz va burchaklarni aniqlaymiz. 3 burchakning 3 ta tomoni bor. Shu sababli uni 3 marta takrorlash kerak. Agar shakl ko'rinmasa, scratch bloklari yordamida sprite'ni yashirish u ko'rinmay qoladi va ko'rsatish u ko'rinib qoladi mumkin. Bu show va hide bloklari Lux menyusida joylashgan. Demak, dastur boshiga show bloki, oxiriga esa hide bloki qo'yiladi. Endi esa 3-chi mashg'ulot. Uchburchakning 3 ta tomoni bor, aytib o'tganimizdek. Teng tomonli uchburchakda har bir burchakning o'lchamini aniqlang. Takrorlash buyrug'i yordamida yon tomoni 100 qadam uzunlikka ega uchburchak hosil qilish uchun blok sxema chizing. Birinchi bo'lib blok sxema chizib olsangiz ham bo'ladi. Demak, uchburchakni hosil qilish uchun aytib o'tganimizdek, 360 ni 3 ga bo'lsak, burchaklarni aniqlab olsak bo'ladi. Demak, bu muntazam, ya'ni hamma tarafi, hamma tomoni to'g'ri uchburchak bo'ladi. Demak, birinchi bo'lib when green flag clicked blokini qo'yib olamiz. Keyin esa albatta pen up, pen downlarni ham olib, birinchi pen downni joylashtiramiz. Move bizga har tarafı 100 qadam hareketlenişi gerek ve çapki 120 derece burulışı gerek. Ve uçbu hareketimiz bizde 3 marta tekrarlanışı gerek. Şimdi ise yaşıl bayrakçanı basıp tekşiremiz. Ko'rishingiz mumkin, barcha tomoni to'g'ri uch burchak bizda hosil bo'ldi. Xohlaganingizcha o'girsangiz bo'ladi. Chunki buning bu uch burchakning har tomoni bir xil va ushbu uch burchak demak bizning mavzuyimizga oid muntazam shakllardan biriga kiradi. Demak, 4-chi mashg'ulot sprite yordamida ushbu uch burchakni chizishdan iborat edi. Biz buni bajardik. 3-chi mashg'ulot esa oddiygina shu blok sxemani yaratishdan iborat edi. Demak, endi 5-chi mashg'ulot. Oktagonning 8 ta tomoni bor. Oktagon bu 8 burchakli shakl. Takrorlash yordamida tomonlari 50 qadam teng oktagon hosil qilish uchun blok sxema chizing. 5-chi mashg'ulotda oddiygina blok sxema ushbu oktagon uchun blok sxema chizishimiz kerak va 6-chi mashg'ulotda esa oktagon chizuvchi Scratch dasturi yaratish uchun ushbu 5-chi mashg'ulotdagi blok sxemadan foydalanishimiz kerak. Demak, o'zingizning daftaringizga blok sxemani chizib olib, xohlasangiz videoni to'xtatib turishingiz mumkin va 6-chi mashg'ulotni keyin bajaramiz. Demak, birinchi bo'lib biz albatta pen down va pen up bloklarni qo'yib olishimiz kerak. Keyin esa control menyusidan repeat 8 ta burchak bo'lgani uchun bizda 8 marta takrorlanadi. Va 50 qadamdan bo'lishi kerak edi. So'ng chapga agar hisoblagan bo'lsangiz 45 daraja burilishi kerak edi. Va weight bloklarni qo'shib olamiz. Ko'rishingiz mumkin, bu mashg'ulot juda ham oson. Va endi tekshiramiz. Bizda 8 ta burchakli muntazam shakl hosil bo'ldi, ya'ni oktagon. Sizda ham o'xshadimi? O'xshagan bo'lsa barakalla. Endi esa 7-chi mashg'ulotni ko'rib chiqamiz. Demak, bu yerda har safar 1 daraja burib aylana chizish mumkin. Har bir oldinga harakat qadamining uzunligi va butun aylanani tugallash uchun necha marta 1 darajaga burish kerakligini aniqlang.
Endilikda 7-chi va so'nggi mashg'ulotni bajarishimiz uchun biz yangi Scratch oynasini ochib olishimiz kerak. Va bu yerda har safar bir darajaga burib aylana chizish mumkin. Har bir oldingi harakat qadamining uzunligi va butun aylanani tugallash uchun necha marta bir darajaga burish kerakligini aniqlang. Har bir burilishda 2 qadam bilan aylana chizish uchun blok skema yarating. Hozir daftaringizga yoki qog'ozga blok skema yarating va ushbu videoni to'xtatib turishingiz mumkin. Blok skemani chizib bo'lganingizdan keyin davom ettiramiz. Endi esa aylana chizuvchi Scratch dasturini yarating. Dasturni qayta ishga tushirish kerak bo'lsa, dastur kodiga ushbu bloklarni qo'shing. Demak, ushbu bloklar shu bloklar kerak bo'ladi. Demak, buni o'zgartirsak ham bo'ladi. Misol uchun kelinglar, bizning sprite aylana chizishini shu yerdan boshlasa, taxminan shunday aylana bo'ladi. Va bu yerda go to ushbu blokni yozib qo'shib olamiz. Dasturda sprite'ni bossangiz, u barcha chiziqlarni olib tashlashini yuzini ekranning o'ng tomoniga burishi va ishga tushish holatiga qaytganini bildiradi. Ushbu bloklar. Nihoyat sprite qayta ishga tushishga tayyor. Demak, xohlagan burchakka burib, xohlagan ko'rinishga keltirsangiz ham, ushbu blokni bossangiz, ya'ni yashil bayroqchani bossangiz, sprite har safar shu nuqtaga kelib qoladi. Endi esa blok skema yordamida aylanani chizib olamiz. Agarda siz blok skemani to'g'ri qilgan bo'lsangiz va tasavvuringizda ham to'g'ri bajargan bo'lsangiz, barakalla. Va buni kelinglar birgalikda qilib tekshirib ko'ramiz. Demak, kontrol menyusidan. Demak, bu yerda necha turish kerak? Boshqa bloklarni qo'ygunimizcha siz topishingiz mumkin. Demak, biz 2 qadamdan yurishimiz kerak edi va chapga har safar albatta 1 daraja. Chunki 360 ni 1 ga bo'lsangiz, ya'ni har safar 1 daraja chapga burilgandan keyin bu yerda albatta 360 turishi kerak. So'ng bu yerga pinapni qo'shib qo'yamiz va yashil bayroqchani bosib tekshirishimiz mumkin. Bizda albatta aylana hosil bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Va yana yashil bayroqchani bossangiz, shu nuqtadan yana aylana hosil bo'ladi. Ushbu bloklarni albatta to'g'ri bajarganingizni tekshirib ko'ring. Keyingi darsimizda esa ushbu mavzuni davom ettirgan holda yangi shakllarni chizishni o'rganamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.